Bismillahirrohmanirrohim. Allohim yuzimizni yorib qilgin Allohim. Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Assalomu alaykum. Restoran O'zbekchani erinmasdan kuzatib borayotgan ko'ksi osmon qalbi quyosh qadrdonlar. Ko'z tegmasin borlaringga shukr, doimo tamassimda bo'linglar. Bugungi videorolarimiz desert shirinlik tayyorlaylar degan jarayonga bugun sirniki tayyorlaymiz. Sirniki tvorogli mazali необычный чётки. Братан, чётки делаешь, а? Ойна. Так, бізге керек болады. Шеф-поварымыз аймонамыз, Құдай қаласа, мана дегустатор. Так, 1 кило творог керек болады. Ун керек болады. Шакар керек болады. Тұз керек, тұз озгина солаймыз, мана деса. Нон бір чиним соламыз. Ozgina tuz kerak bo'ladi. Qancha nima qo'shayotganimizni ekranda i apesanada ham yozib qoldiramiz. 4 dona tuxum kerak bo'ladi. 30 gram saxmli balin kerak bo'ladi. İşte nimadan boshlaymiz? İşte bismillahirrohmanirrohim. Qarang mana. 30 gram saxmli balinni solamiz. Buni orqasidan sirasi tuxumni chaqamiz. Ha, bir chatdan kiyapsanmi? Kiyo. Kiyo, boplaysan. Ha, kiyo, bak. Tak, solganimizdan keyin shakar qo'shamiz. Shakar 10 osh qoshiq shakar qo'shamiz. 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta, 7ta, 8ta, 9ta, mana 10ta. Tak, sirasi ketidan un solamiz. 1 osh qoshiq, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta mana. Ozgina bir chimdim, ikki chimdim tuz solib qo'yamiz. Bo'ldi mana. Endi don't leave me here high and dry. Oh,
Go'shtni mana shu holatda pechga qo'yamiz, g'idita 7 minut 8 minutga. 180 170 gradusga. Hozir ularni ham ko'rsatamiz xolisa. Так. Tayyor bo'lgan sirnikilarni 180 gradusga g'idita 7 minut 8 minutga qo'yib qo'yamiz. Pechimiz yonib. O, olib qo'yaylik ishlanga.